Mana biz hozir tabiatga foydasi tegadigan ish bilan shug'ullanish uchun ketyapmiz. Hozir mana o'sha hamma biladigan mashhur, ma'lum bo'lgan botanika bog'iga keldik. Mana xudo xolisa qafaslarimizdan qushlarni olib Xudo xolisa mana qushlarni uchirib yuborish arafasida turibmiz. Ko'rsan qanaqa qushni uchirayotganimizni. Qaytlarni tabiatga sog' bo'ladi. Eng zo'ri mana. Sog' bo'ladi. O'ziga buni qo'yib shaharda qo'yib yuborganimiz bilan shaharda yana tutib o'zimizga olib kelishadi. Tog'ga olib chiqamansiz, tog'da o'ch ko'p. Eng to'g'ri yo'l mana shu deb o'yladi, kirotli zona. Ana. Xo'p, mana oxirgisi qoldi. Oxirgisini ham uchiramiz. Xudo xolisa tabiatga oz bo'lsa ham ko'p qushlarni ko'payishiga hissa qo'shganmiz deb umid qilamiz. Keyingi safar yana kelamiz, xudo Oz xolisa. bo'lsa ham shu tabiatda qushlarni ko'payishiga hissa qo'shayotganimizdan biz xursandmiz. Iloji boricha odamlar bor baribir ovga chiqishadi, boshqa narsa qilishadi. Gilamnisi bu yerda o'ga ruxsat yo'q-da. Yo'q, moda qushlarni ham tutib kelishadi-da. O'sha sotishga harakat O'sha qilishadi. maqsadda biz ataylabdan mana shu bozordan yig'ib, o'zimizga kelib qolgan moda qushlar, yosh narlar hammasini tabiatga qaytardik. Kimgadir qanaqadir manfaatimiz teggan bo'lsa, xursand bo'lib qolamiz. Yokida kimlargadir o'rnak bo'lsa ham ajab emas. Xudo xolisa, yana qushlarni qo'yib yuborishni boshladi. Keyingilari ko'chada yurgan mushuklarga, uysiz mushuklarga ovqat tarqatamiz, to'ysularni ovqatlarini tarqatamiz, rejalarimiz. Kasal mushuklarga licheyni Albatta, xuddi shu ishlarni qilamiz. qilamiz. Bosh homiyimiz Goldfinch. Goldfinch do'koni asoschisi Ilhom akam.